ortiqcha vazn insonni nafaqat harakatdan to'xtatadi, balki uni organizmida ham turli xil kasalliklarni ham keltirib chiqaradi. O'rtacha yoki yengil vaznda bo'lish esa odam organizmi uchun ham, uning harakati uchun ham foydalidir. Ammo haddan ziyod ozg'in bo'lish yoki ozib ketish bu kasallikka, keyin esa borib-borib o'limga ham olib kelishi mumkin. Aktyorlar va aktrisalar, xususan ayol aktrisalar uchun ortiqcha vazn fojia bilan barobar bo'lib, Turfa olamning hozirgi videoroligi aynan shunday fojialardan biriga bag'ishlandi. Amerikalik 27 yoshli aktrisa Rachel Farrohning bo'yi 170 cm, vazni esa 57 kg'ni tashkil etgan. Bu ko'pchilik aktrisalar uchun orzu xolos. Uni eri Rob Edmondson fitness klubda murabbiy bo'lib ishlagan. Rachelning bu natijaga erishishida esa erining ham hissasi katta bo'lgan. Rachel shu 57 kg vaznni ham ortiqcha deb hisoblab, g'alati bir parhez tutadi. 17 kun faqat suyuqlik iste'mol qilib, hech nima yemaydi. 17 kunlik og'ir parhezdan keyin esa uning oshqozoni hech nimani qabul qila olmay qoladi. Oldiniga u bundan xursand bo'lib yuradi. 2 kundan keyin esa haqiqiy fojia boshlanadi. Rachel yura olmay qoladi. Keyin esa u o'tira olmay ham qoladi. Parhezdan 11 kun o'tib, u umuman suyuqlik ham icha olmay qoladi. Shifokorlarning sa'y harakatlari bilan nihoyat Rachel ko'zini ochadi. Uni shifoxonaga olib borishganda tasavvur qiling, Rachel Farrough 18 kg tosh bosgan. Parhez sabab Rachel Farrough ishidan, sog'lig'idan va hatto davolanish uchun mablag' kerakligi sababli uyidan ham ajraldi. Bugungi kunda Rachel uyiga yaqin hududda joylashgan supermarketga hassa yordamida yura oladi.